Bir narsa qilmaymizmi, tashkillashtirmaymizmi biror narsani? Itbachcha, bizni suratga oldi. Boshma rosa joyi bo'lyapti-da, do'st. Maydalab beryapti rosa. O'z joyida bo'lyapti. Mirorida bo'lyapti yomg'ir, mirorida. Assalomu alaykum. Break your neck. Qaytib ko'taraman men. Bile. Kim seni uyg'otdi? Ha, dadangga beraman. Nima qilyapsanlar bari? Bittasini bermanglar. Men oldinga olaman. Qani gumma? Mana gumba. Issig'ini oldiga qarab parlaymiz hozir hamma yog'ini. Mani mashinamni doda, hozir shunaqasi moda, salonlari shinam, qitimircha mashina. Yaxshi aytib olinglar. Kontent, kontent. Diskani yetamadan qo'yibsizda. Konditsionerga puli yetmasdan bular puldan oshinib diska olib kolonkasini qo'shib eshitib ketgan. Malandes, malandes. Break your neck. Arabasini tuzatyapmiz buni, arabasini yalang oyoq. Hozircha shu ham bo'laveradi. Ja haligi dabdabali saroy qurib yuborsak ham gap so'z ko'payib ketadi. Xo'ja aka kiyib qolibdilar, ya xo'ja aka. Ya xo'ja aka kiyib qolibdilar. Arada qo'ldan edim. Hoji, PlayStation bo'lmasin ish qilib deyotgandingiz. Bo'lmaydi, 3 ekan, bo'lmaydi. Ne, bahona. 2 million deydimi, 3 million deydimi, 4 million deydimi farqi yo'q, gaplashib o'rtoq. Bundan problemasi yo'q. Faqat 1,5 million qilib bersin, kelishtirib iltimos. Sal yetishmovchilik bo'lyapti deb aytgan. Qanaqa pul? Men bu yerda hech kimni tanimayman. Counter Strike'dachi menga yetadigan yo'q, o'zichi. Xuddi shunaqa degan mana shu bola ham kelgan edi. Baribir bekorga shuni bolani kreslosida ishlamayapsiz-da, bor. Uxlab yurolmaysanmi? Senga nima chuvrindi? Siz nima deyaverasiz? Hoji, Aytayim, avratini olib chiqsin bundoq. 2008 da nima o'ynayapti hozir? 2008 interes birga bir bitta ochdi. Yo, nima o'yin o'ynaysizlar? Counter. 2008 Andijon Toshkent Libboyni kontrda yoraman. Voy, mana shu bola gapirdi. Mana shu bola gapirdi. Kelaverasizlar. Akul, akul, akul. 6tamizmi, 8tamizmi? 8. To'kilib ketmasin. Olinglar, bolalar, olinglar. Vahima olib kelmaysizmi? Vahima o'g'li ag'darildi uchalasi ham. Umuman yeganim yo'q, bor. Hozir shu balon yorilgani shu Mani aloqam yo'q, unaqa. aloqasi yo'q, ha? To'g'ri, to'g'ri yuribsiz, to'g'rimi? Nima nima? Ishlamagan odam tishlaydi. Qaramang, nima deb o'ylayapsiz? Kim deb o'ylayapsiz mani? Nima qilyapsan? Berda bari. Ey, mana bu Men hech qanaqa ish qilmayman. Asosiy qiladigan ishi uyda yeb ichib yotaman. Uyda yeb ichib Yotaman, ha. Матрица это система. 58 u 28, 27. Buzgilatda hal qilamiz deb qo'ying. Nodir, soat 2 da nima qo'ysa? Yor, turing konturga. Bo'ling to'rga to'rt kontur, bo'ling. Ha? Turing. Yotmasdan qayerlarda yuribsan? Shu yerda edim, sigan chiquvdim. Nega aldiysan? Xayrli tong uxlamagan odam, charchamading degan umiddaman. Uxlamagan qaysidir ma'noda bizni bog'lagan mavzu bitta emas. Xayrli tong ketgan uydan ishga, yo'lda cho'kayotgan o'ylanishga, ishni joyga qo'yib uylanishga, boshni joyga qo'yib o'zgarishga. Xayrli tong tomondagi Главныйsi balon kuchayapti. Такой жесткий bo'ladi, yomg'irda свежий bo'ladi. Abdastdan olib chiqmabsiz-da, hoji? Yo'q, abdastdan ish qolmadi. Chiniqqansiz-da, to'g'rimi? Kecha ko'rmadingiz. Uchalamiz o'tirib bir gaplashib olmasak bo'lmaydi. Assalomu alaykum. Xaridlar soat 8:30 bo'lyapti. Ishga bormaysizlarmi? Xongirey degani shu bo'ladi. Abdurahmon tushdi, Dilg'a turib, aka shu yerda o'tirib keldim deyapti. Do'stlar, shu desanglar, bugun moykani o'zim qilgim keldi, zerikib. Birinchi marta moyka qilishim. Soat ham tamaddi vaqtiga yaqinlashib qolibdi. Qorin qanday qorin? Break your neck. Qaysi metodika bu? Ko'p po'choq degan metodika. Har bitta guruhlarda xizmat ko'rsatgan power bolalar bo'ladi, bilasizlar? Muchali ratatuy bolalar bor. U bola ovqat qiladi, hammaga yoqadi, hamma yeydi. Hoji, nima qildingiz buni ikkiga bo'lib, ey? Bir aybim bor. Shuni boshdan aytib qo'yganim yaxshi. Aybim shuki, yoshligimdan odat bo'lib qolgan. Har zamonda shu bexosdan yolg'on gapirib qo'yaman. Rahmat. Pulni olibsan, olibsan endi. Zira. Seni azizimni onama yo'lla qiling. Omma omma dema, yanli yanli, omadi, ey omadi. Nice. Bitta kirib chiqish kerakmi deyman-da. Ziralangan buqa go'shti bo'lib qolsami hozir. Piyoz bilan yesang yana ham zo'r bo'ladi. Uriladi. Shoshilma uka, shoshilma. Shoshilma, sekin. Tezlik bu yerda kerak emas. Bu yerda ritmga tushish kerak eng muhimi. Aka, ruxsat bersangiz uyga ketsak. Men endi sizga hamroh bo'la olmayman. Toshkentga ketyapman. Pulim tugadi. Pulim tugadi. Hay, pulim tugadi. O, o, pulim tugadi. Bir so'm qolmadi.